Assalomu alaykum azizlar. Mana o'tgan galgi videomizda biz yomonga tayyor turing degan bir fikrni bildirdik. Shunda juda ham ko'pchilikda tabiiy ravishda bir qarshi fikr uyg'onishi bu aniq, bu bor narsa. Nima uchun va qanday? Mana tasavvur qilingda yomon narsaga tayyor turing degani doimiy ravishda yomon narsani o'ylab yuring degani emas. Masalan, tasavvur qilingda, ma'lum bir vaziyatda, ma'lum bir ish qilyapsizda, bankrot bo'lib qolishim mumkin. Nima qilardim shunaqa bo'lsa agar? Yoki turmush o'rtog'ingizdan doimiy ravishda shubhalanish bo'lishi mumkin. Hozir nima qilayotgan va kim bilan hozir nima qilyapti, kim bilan bo'lishi mumkin, nima ish qilgan bo'lishi mumkin, nima ish qilyapti degan ko'plab shubhalarga olib kelishi mumkin. Biz yomonga tayyor turing deyishimiz bilan va yomon narsani o'ylab yuring degan so'zning o'rtasida farq bor azizlar. Biz avvalo har bir ish qilayotgan vaqtimizda biz yaxshi narsani o'ylaymiz. Bu niyat bu. Biz niyat qilamiz. Ey Allohim, yaratgan ekan shu ishni boshladim. O'zing madadkor bo'l, o'zing yaxshi anaqani ber, rizqimni ber, ishimni rivojini ber deb biz yaxshi narsani niyat qilib boshlaymiz. Ammo bu yomonga tayyor turishim shu ishni yo'qotsam nima bo'ladi degan bir tushunchaga ham, nima bo'ladi degan bir savolga ham biz avvalo javobga, o'sha savolni yechimiga tayyor turishimiz lozim. Bu bizni hayotimizda ko'plab muammolarni kelib chiqishini oldini olinadi. Agar biz ma'lum bir ishni boshlayotgan vaqtimizda har doim yomon narsani o'ylasak, har doim yomon tomonini ko'rsak, bu albatta bo'ladi. Ya'ni shunaqa narsa bor, sen so'ra, men beraman. Ya'ni Alloh taolodan biz nima so'rasak, barchasini beradi, qachonki biz shunga munosib bo'lgan vaqtimizda. Biz yomon narsani so'ragan vaqtimizda, yomon narsadan qo'rqqan vaqtimizda, yomon narsani o'ylagan vaqtimizda, ya'ni bu yaxshi narsalarimizdan ko'p bo'layotgan bo'lsa bu yomon narsamiz, biz albatta u narsani olamiz. Agar bizni yaxshi niyatimizdan, yaxshi niyatimiz yomon niyatimizdan, ya'ni ko'p bo'lsa agar yaxshi niyatimiz, unda har doim biz yaxshi narsaga erishamiz. Munosib bo'lsakgina qalbimiz va harakatlarimiz, qalbimiz va so'zimiz ikkalasi bir-biriga chambarchas bog'langan vaqtda esa natija bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz har bir ish qilayotgan vaqtimizda avvalo biz niyat qilishimiz lozim. Biz yaxshi narsani o'ylashimiz. Shundagina biz shu yaxshi narsaga erishishimiz mumkin. Agar doimiy ravishda yomon narsani o'ylasak, yomon tomonini ko'rsak, videolarimizda bordi-yu, uch toifa, uch tipdagi insonlar, chig'anoqlar, burgutlar, o'rdaklar haqida ma'lumot bergandik. O'rdaklardan bizni farqimiz qolmay qoladi. Doimiy ravishda biz keyin aybdorlarni izlab, aybdorlarni poylab yurishga majbur bo'lamiz. Shuning uchun har bir ishda avvalo niyat qiling. Hayotingiz qanchalar og'ir bo'lishi mumkin, qanchalar qiyin bo'lishi mumkin, albatta. Albatta nasib etsa bu narsaga erishaman. Albatta nasib etsa katta-katta to'ylar qilaman. Albatta nasib etsa sog'ligimiz bo'ladigan biz tushunchalarni, yaxshi fikrlarni, yaxshi niyatlarni o'zimizga bera olishimiz lozim. Shundagina bizni hayotimiz chiroyli bo'lishi mumkin, bizni hayotimiz go'zal bo'lishi mumkin. Mana kuzatish mumkinda ko'pchilik nolishi mumkin hayotidan. Hayotidan nolishi mumkin, o'zini moddiy ahvolidan, o'zini tashqi ko'rinishidan nolishi mumkin. Hech qachon bu nolishlar bilan hayoti o'zgar, yaxshi tomonga o'zgargan insonni shu vaqtgacha hali ko'rganimiz yo'q. Kuzatingda doimiy nolib yurgan inson hayoti o'z-o'zidan yaxshi bo'lib ketganmi? Bilmadim, shaxsan men ko'rganim yo'q. Shuning uchun har bir narsada, har bir vaziyatda, har bir holatda biz yomon tomonni emas, yaxshi tomonni ko'rishimiz, yaxshi tomonga e'tibor berishimiz va niyatni to'g'ri qilishimiz lozim. Avvalo yomonligiga ham o'zimizni tayyorlab qo'yishimiz lozim. Keyingi muammolarni olib kelmaslik uchun. Zero bizni fikrlarimiz, bizni psixologiyamiz shunaqaki, biz nimani ko'p ko'rsak, nimani ko'p o'ylasak, nimani ko'p ichsak shu narsani o'zimizga tortamiz. E'tibor beringda, kasalliklar ichida doimiy yurgan inson shifokorlar emas,
ma'lum bir oddiy shaxs, bizga o'xshagan, sizga o'xshagan oddiy insonlar doimiy ravishda qayerdir doimiy ravishda og'rib yurgan insonni kuzatishingiz mumkin, ko'rishingiz mumkin yoki shu inson bilan yashashingiz mumkin. Vaqt o'tib siz guvohi bo'lasizki, aynan shu vaziyatlar, aynan shu holatlar sizda ham takrorlanishi mumkin. Shuning uchun azizlar, avvalo niyatni yaxshi qilishimiz lozim. Va keyingisi biz o'ylayotgan yaxshi narsalarimiz yomon narsalarimizdan ko'proq bo'lishi lozim. Aksincha bo'lsa agar, yomonlari ko'p bo'layotgan bo'lsa, bu yomonlarni biz hayotimizga kirgizamiz. Azizlar, fikrlaringiz va savollaringiz bo'lsa, bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Sog' va salomat bo'ling.